Uzbekistan Airways samolyoti Rossiya harbiy kuchlari mashg'ulot olib borayotgan hududdan uchib o'tgani haqidagi xabarga izoh berildi. Assalomu alaykum. Yurtimizga oid eng so'nggi axborotlar bilan Elparvar News. Rossiyada ota-onasi qarmog'idan mahrum bo'lgan 11 nafar o'zbekistonlik bola vatanga qaytarildi. Ma'lum qilinishicha, xorijda ota-onasi qarmog'idan mahrum bo'lgan O'zbekiston fuqarolarining bolalari O'zbekistonga qaytarish tartibini takomillashtirish to'g'risida hukumat qarori va Ichki ishlar vazirligining tegishli farmoyishiga asosan ishchi guruh tuzilib, Ichki ishlar organlari, Sog'liqni saqlash vazirligi, O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi xodimlari hamkorligida o'zga yurtda qarovsiz, nazoratsiz qolib yordamga muhtoj voyaga yetmagan bolalarni vatanga olib kelish choralari ko'rildi. Ishchi guruh a'zolari Rossiyaning turli shaharlarida bolalar qayerda saqlanayotgani, ularning salomatligi qay ahvolda ekanini aniqlab, kerakli hujjatlarni to'plagan. Safar davomida qabul qilinib olingan bolalarning har biri Sog'liqni saqlash vazirligi xodimlari tomonidan tibbiy ko'rikdan o'tkazilgan va ular Toshkent-Moskva-Toshkent reysi bilan vatanga olib kelingan. Aytilishicha, ularning 6 nafari 3 yoshgacha bo'lgan bolalar, qolganlari 18 yoshgacha bo'lgan voyaga yetmaganlardir. Barchasi poytaxt Ichki ishlar bosh boshqarmasiga qarashli voyaga yetmaganlar markaziga olib kelingan. 3 yoshgacha bo'lgan 6 nafar bola Yunusobod tumanidagi bolalar uyiga topshirilgan. Qolganlari o'zlarining yashash hududi bo'yicha viloyatlarda joylashgan voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markazlariga olib borilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyati Qibray tumanidagi yozuvchilar ijod uyi yonida yuzlab daraxtlar kesilgan haqida xabar tarqaldi. Viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi holatga munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, ushbu bog' tadbirkorlik subyektiga tegishli mulk hisoblanadi. O'simlik dunyosini muhofaza qilish va undan foydalanish to'g'risidagi qonunning 45-moddasida yog'och olish va mevalar yetishtirish uchun maxsus ekilgan yuridik yoki jismoniy shaxslarning mulki bo'lgan daraxtlar va butalarni kesish uchun ruxsatnoma talab qilinmaydi deb belgilangan. Shunga muvofiq, yuqoridagi obyektga tegishli bo'lgan bog'dagi mevali daraxtlarni samara bermagani uchun kesish va o'rniga boshqa turdagi daraxtlarni ekishga davlat ekologiya organlarining xulosasi talab etilmaydi. Xabarga ilova qilingan hujjatda aytilishicha, 17.9 gektar yer maydonidagi bog'da mevali daraxtlar ekilgan bo'lib, 4 yil davomida bahor oyida surunkali sovuq urgani sabab daraxtlarning hosil shoxlari yorilib qurib ketgan. Shu sabab daraxtlarni kesishga ruxsat berilgan. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidagi 13-chi maktabda dars tayyorlamagan 1-chi sinf o'quvchilari doskaga chiqarilib, o'qituvchi tomonidan izza qilingani, oqibatda u ishdan olingani xabar qilingandi. Qayd etilishicha, ota-onalar o'qituvchilarning ishdan olinmasligi, faoliyatini davom ettirishini so'rab, bir qator ijobiy fazilatlarni sanab o'tgan. Karantin payti o'zi uyma-uy yurib o'quvchilarni o'qitib kelgan payti ham bo'lgan u ayolning. Bolalarning bilimini pasayib ketmasligi uchun degan o'quvchilardan birining ota-onasi. Ota-onalar o'qituvchi farzandlar yaxshi o'qitayotganini, bundan buyog'iga ham o'zi o'qitishini, aybi yo'qligini aytib, ularni hech kim chaqirmaganini, o'z xohishi bilan yig'ilganini bildirgan. Holat yuzasidan sinf rahbari bilan tuzilgan mehnat shartnomasi bekor qilingan. Mehnat kodeksining 181-moddasi intizomiy jazolar 1-bandiga ko'ra, o'z vazifasiga sovuqqonlik bilan qaragani uchun ta'lim muassasasi direktori, ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosariga hayfsan intizomiy jazo chorasi qo'llangan. O'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari jiddiy ogohlantirilgan. 19 fevral kuni Toshkent-Istanbul yo'nalishida parvozni amalga oshirgan Uzbekistan Airways samolyoti Rossiya harbiy havo kuchlari harbiy mashg'ulot olib borayotgan fuqaro aviatsiyasi uchun yopilgan Qora dengiz akvatoriyasi havo hududidan yolg'iz o'zi uchib o'tgani haqida xabar tarqalgan. Ushbu xabarlarga aniqlik kiritish maqsadida Uzbekistan Airways boshqaruv raisining 1-o'rinbosari Umid Hasanovdan izoh olindi. Uning ma'lum qilishicha, HW 271 reysi 19 fevral kuni Toshkent-Istanbul yo'nalishi bo'yicha muntazam aviaqatnovni amalga oshirgan paytda parvozlarni cheklovchi aeronavigatsiya ma'lumotlari bo'lmagan. U shuningdek 19 fevral kuni Uzbekistan Airways aviakompaniyasi havo kemasidan tashqari Rossiya, Turkiya, Ozarbayjon, Iroq va boshqa davlatlarga tegishli aviakompaniyalarning samolyotlari ham yuqorida ko'rsatilgan hududda parvozni amalga oshirganini ham qo'shimcha qilgan. O'z navbatida ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlarga O'zbekiston Respublikasi fuqarolari va yo'lovchilar xavfsizligiga oid tasdiqlanmagan axborotlarni tarqatganlik uchun qonunchilikda javobgarlik belgilanganini eslatib o'tmoqchiman, deya so'zlarini yakunlagan Uzbekistan Airways boshqaruv raisining 1-o'rinbosari.
Ijtimoiy tarmoqlarda Namanganda maskali akalar va yo'l patrul xizmati xodimlari xalqni qo'rqitib fuqarolarga nisbatan elektroshokerlarni ishlatmoqda. Sarlavhali video lavha tarqaldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi holatga munosabat bildirdi. Qayd etilishicha 16 fevral kuni soat 20:38 larda Namangan shahar Islom Karimov ko'chasida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish harakat xavfsizligini ta'minlash yuzasidan xizmat olib borilgan. Shu vaqtda VAZ 21011 avtomashinasi to'xtatilib tekshirilgan. Tekshiruv natijasida haydovchi transport vositasiga tegishli ruxsatnomasiz qo'shimcha gaz balon o'rnatib olgani aniqlangan. Shu sababli ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, mashina vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirilgan. Haydovchi ushbu holatda huquqbuzarligiga to'liq iqrorligini bildirgan, ammo avtomashinada yo'lovchi sifatida ketayotgan fuqaro vaziyatga provokatsion tus berib, turli xil bahonalar bilan avtomashinani jarima maydonidan chiqarib berishini aytib, inspektorni tasvirga olgan. U videoni ijtimoiy tarmoqlarda chiqarib, inspektorga nisbatan jamoatchilik orasida salbiy fikrlar uyg'otishga uringan. Tadbir jarayonida hech bir haydovchiga nisbatan elektroshoker ishlatilmagan. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonda 24 sentyabrdan boshlab ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan elektroshokerlardan foydalanish boshlangandi. Avvaliga Farg'ona, so'ng Surxondaryo, Toshkent shahar xodimlariga elektroshoker qurilmalari topshirildi. Siz uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimiz shulardan iborat edi. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. El parvardan uzoqlashmang. Keyingi dasturlarimizgacha salomat bo'ling.